Bizni kuzatgan obunachilar, man sizlarga batafsil tushuntirib qo'yaman manzilimiz bilan. Sardoba biznes markazidan kirganda yo'lada Past tomonda. kirib kelaverasizlar. Bizni do'konni man sizlarga обзор qilib shu bugun tushuntirib beraman. Ko'pchilik Hammasi. bilmaymiz deyishdi. Bag'larda bizni o'zimizni женский tovarlar. Отдельный. Женский, да, bularimiz. Ha. Bag'da kelganda to'g'ri sizlarga pijamalar to'g'ri keladi. Hammasi original, sifatli. Bu tomonda детский pijamalar to'g'ri keladi. Zo'r agar. Har xil assortimentlari qulay narxlarda chiqqan. Xo'p, do'konga kirib kelaverishda chap qo'limizda har xil ro'molchalar, мужской, женский Polo ro'molchalar. degani shuda endi original, suv shimadiganı. Oka, bizda hammasi original, sifatli, toza narsalar. Bo'ladi, ha? Xo'p, baqib kelganda мужской paypoqlarimiz, турецкий женский pijamalarimiz, турецкий мужской pijamalarimiz, Xitoy фабричный lari, hamma narsamiz bor. Kelib bemalol ko'radi holinglarni. Hamma do'konda обзор qilib beramiz, xudo xohlasa. Biz ikkinchisini ham qo'yamiz. Bizga hammasi sig'maydi, ha, to'g'rimi? Albatta. Biz do'konni полный sizlarga обзор qilib beramiz shu bugun. Ha.